Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bizni Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa, eng zo'r fasonlar to'plangan faqat Hammangiz bizda. kanalimizga xush Moda kelibsiz. darslari o'rgatiladi har Kanalimizda safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Videolarimizda Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal. Kiyish uchun ham Fasonlar kanali. Bemalol kanalimizdan fasonlarni topishingiz mumkin. Videolarimizni oxirigacha davom tomosha qiling. Yoqayotgan bo'lsa, fikrlaringizni yozib qoldiring. Albatta, sizlarning fikrlaringiz biz uchun juda ham muhim. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Negativ fikrlaringiz bo'lsa ham bemalol yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Biz hammasini inobatga olgan holatda videolarimizni chiqarib boshlaymiz. Hamma topadi yo'lini. Hozirgi Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Yozgi uy ichiga kiyish uchun yubka va Bizga. Moda olamida yetakchi Ko'ylaklardan kanal. fasonlardan tashqari Fasonlar ishga kanali. kiyish uchun ham va milliy atlas ham ko'ylak fasonlarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Videolarimizni tomosha qiling, kanalimizga obuna bo'ling va kanalimizga rivojlantirish uchun albatta yaqinlaringizga ham ulashing. O'ziga xos Videolarimiz bo'lishni sizlarga o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Bizlar uchun Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Zakazga ham bo'lishni xohlaganlar bizni uchun kuzatishda davom bu eting. kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga sho'ng'ib, o'zingni top Fasonlar kanali bilan hammaga bor. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa, eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal. Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal. Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga sho'ng'ib, o'zingni top. Fasonlar kanali bilan hammaga bor. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa, eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal. Fasonlar kanali. Yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A a a Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga sho'ng'ing, o'zingni top. Fasonlar kanali bilan hammaga bor. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A.